Voy, ha, rahmat, ovsin. To'ylar qilishimizga ham ozgina qoldi-ya. Voy, kun sanab o'tiribman, bilasizmi? Kelin olsamchi, xudo xohlasa hali u yoqqa dam olishga. Har bu yoqqa dam olishga mazza qilib ketaman. Voy, o'choqni ham, qozonni ham, oshxonani ham hammasini topshirib qo'yaman. Qo'limni sovuq suvga urmayman. Xudo xohlasa bir yayri ovsin. Ha. Ha, indinga mol yoyar. Vaqtliroq keling, xo'pmi? Mayli, xo'p. Kutaman. Voy, xudoyim ey. Kelin ovoling. O'zim bilaman qanaqa yashashni. Voy, telefonim qayoqda jing'illab yotibdi? Voy xudoyim, qayoqqa qo'yganimni bilmayman. A, telefonimni ko'rmadingmi? A, voy mana-ku. Voy, men qidirganimcha bular qo'yib qo'ydi. Voy, menga qara, san nimaga yondan sovuq suv quyib yuribsan? Qani bu yoqqa kechib bola. Voy xudoyim ey. A, sanga ming marta aytaman, u yoqqa boravermagin. Erta sovuq suv oqadi, tomog'ing og'rib qoladi deb. Ay, san ham to'g'ri o'tirib turgin, telefonga kelavermagin, ha deb. Voy xudoyim ey. Voy, ovsin. Sizni ham bezovta qildim a? Ay, yo'q, ovora bo'lganim yo'q. Faqat shu mehmonxonaga olib kirolmadim, ozgina xijolatman ovsin. Endi ishxonam shut bo'lib qoldi, oshxonadan chiqolmay qoldim mana. Hozir bir minut, hozir choy damlab beraman sizga, xo'pmi? Voy, to'xta, yurmang. Naskiga yo'q, bu yoqqa kel. O'tir, turib ketma. Voy, biz. Oyisi yaxshimi? Keliningiz yaxshi yuribdimi? Ha, yaxshilar. Hozir bular mana shunaqa ichadi-da. Ertalabdan tushib olishadi. Oy, anu nima bering, buvi mana. Voy, san tushma dedim, o'tirib tur dedim, bismillah. Voy, turmagin jon bolam, xo'pmi? O'tirib turgin, xo'p. Hozir. Voy, hurmasini. Voy, xudoyim, mana shu oyisini ham 5 bolasiga qarashga vaqtim yo'q. Ey. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Ojon? Ha? Manchi bugun beauty day'im, bilasizda, go'zallik salonlariga yozilib qo'yganman. Tirnog'imga, kosmetologimga, sochimga, hammasiga. Ha, bugun ordiq bolalarga qaramaysizmi? Voy, oyijon, o'zimga ishongandek ishonaman sizga. Endi ertaga ishga chiroyli bo'lib chiqishim kerak-da. Oyijon, qaytayotganda-chi, yaxshi ko'rgan shirinligingizni olib olaman. Atiringiz bor-u, Chanel. O'shani ham olib olaman. Yo'l-yo'lakay. Bo'ladimi? Borib keling. Keluvdilar, o'zining bir zalga ham olib kirolmayapmiz, mehmon qilolmayapmiz. Faqat ojon, shu kosmetologimdan kech chiqaman deb bitta sho'rva ham osib qo'yarsiz-a? Mayli oyijon, ketdim, yaxshi o'tiringlar, xo'p? Mayli, yana ko'rishamiz. Voy, qaynonajonlar, sizlarni ham oranglarda kelin olsam ishlardan qutulaman deb manga o'xshab tutilib qolganlar bormi? Manga o'xshab tutilib qolganlar bormi?